Xullas, men yo'qolib qoldim. Uyimdan shomda chiqib ketgandim. Keyin kegirimcha qorong'i tushib qoldi-da. Keyin xullas yo'qolib qoldim-da, rosa qidirdim. O'zimni topolmadim. Keyin uyga keldim oxiri charchab. Uyga kelsam, hali men kelmagan ekanman. Keyin ertasi kuni ertalab turib militsiyaga bordim, uchastkoyga aytdim. Men yo'qolib qoldim dedim. Rasmimni berdim. Militsiya ham ha bo'pti, qidirib ko'ramiz dedi. 3 kundan beri topilmayapti. Istalbalarga rasmimni yopishtirib chiqdim. Ko'p joylarga qidiruv e'lon qildim. Shu qaytanam shu Fanta ichkim keldi. Shu Fanta ichaman deb chiquvdim-da ko'chaga. Agar meni ko'rganlar bo'lsa, menga aytib yuboringlar. Iltimos sizlardan. Пожалуйста.